Lolani ham tikani bor ekan. Shu qiz uyda ovqat qila oladi. Ayniqsa rukula degan o't bilan anor sousi birgalikda qo'shiq aytish mumkin. Til suvaysiz-da, mong'adan suvaysiz-da. Nima desa to'g'radi. Men bu odamni birma-bir yonma-yon turishga boshqa chida olmayman. Ustiga mana chizib-chizib tashlayapti sous bilan. İkinci bollar çizip taşıyken dedi aktarıyor. Hiç kim bilmedi, ayıp koymayalar Aziz'e gel. Ne oldu? Ne vakit bu? İsmi ne? Oregano'nun tamam. Juda ham zor keli yaptı. O da saklayıp duruyor, kamera uçunca. Hürmetli ortağlar. Like, sizden. Ben sizi şu otlarga alıp gelemem, tabiat koyuniga alıp aramam dedim mi? Havanı salkılligini karayın. Benim manzaran koruyun, hamma yok gül. Antı tüyele yürüşüptü. Hürmetli ortağlar, freşkali yaraşıp kolumuzga. Bu salkın yazdı, salkın içimlikler içip, salkın Uzbekistanımızın salkın goşaları da. Salkın hanım. Tabii toza nasıl? Bo'lganim yo'q-ku. Xullas, hurmatli o'rtoqlar, assalomu alaykum deb qolamiz. Sizlar bilan yoshlar fut orqali oynay jahoniylarda ko'rinib turganimizdan bo'yatda xursamiz. Bugun qanaqadir mo'tadil taom tayyorlaymiz. Hurmatli o'rtoqlar, Asqar bey oshpazimiz yordamida, to'g'rimi? Maylimi men ham salom bersam. Assalomu alaykum yoshlar futing aziz muxlislari, yoshlar telekanalining qadrdonlari. Roppirasi bir hafta o'tib, yana siz bilan ko'rishib turibmiz va yoshlar futda yana Oybek. Albatta, yoshlar futni tomosha qilayotgan onaxonlar, otaxonlar, yaxshimisizlar, issiqlar bilan charchamay, davlinalar bezovta qilmayaptimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ana endi bu taomimizni ko'rib turib, qanday tayyorlanishini ko'rib turib, yanada o'zingizni erkin his qilasiz hamda uyda tayyorlab ko'rishga harakat qilinglar. Ozgina mahsulotlar kerak bo'ladi. Bu yerda gulli qilib taxlanib qo'yiladi-yu, lekin o'sha uyda bor mahsulotlardan tayyorlanadi, hurmatli o'rtoqlar. Bu endi lekin uyda yo'q. Fresh. Menimcha bugungi ko'rsatuvga men kerakmasman shekilli, abi. Yeshitdami deysiz? Men matdan lola ochilib turibdi debman. Asillashdim, lolani ham tikani bor ekan. Mana Aziza xonda tilidan tayyorlanadigan ajoyib taom bo'ladi. Mana Azizaning tilini kesib oldim. Odam yaxshi, ayol kishini xato qilib qo'ydim. Uzr so'ray deb. Uzr so'rashni ham bilmaysiz, Oybek. Qani? Qani ayol kishi? Hazillashyapman. Hurmatli o'rtoqlar, mayli Aziza xon. Azizaxon, qarang, uzrab zo'ralmayapti. Hurmatli o'rtoqlar, yoshlar fut bugun yana Yalpiz restoranida mehmonda. Tezroq oshpazimizni chaqiraylikda, ovqatimizni tezroq boshlaylik. Men bu odamni birma-bir yonma-yon turishga boshqa chida olmayman. Xo'p, Aziza, yoshligimdagi bir narsa esga tushib ketdi. Aziza, ketaversan, aytib beraman sizlarga. Ana olchani bor-ku, baklashkaga sopda tirt-tirt-tirt qilib maydalab turib, ana bunaqa plastmasi Çöpçe bası, somonda çöpçesini tıkıp durma. Kılıp içi birerdi, mazza bulardı. Yaşlıgınge kalbim kilatı. Hürmetli ortağlar, Asqar akam bilen başlayımız. Hazır kep boladılar, aşpazımız. Ooo, ana kundum. Assalamu aleyküm. Gelin Asqar akam, yaş geldiniz mi? Çarşı tanıyansın. Bu ot olanlarda katan terik geldiniz akam. Evet, bozorda. Bozordan terik geldiniz ha. Asqar aka, bugün nima ovqat qilamiz? Bugün masalaga tovuqdan filesdan ovqat qilib beraman. Ikki salat qilib beraman, go'shtli. Lekin mana shu tovug'ingiz bor-ku, Azizaning tiliga o'xshirgan qarindoshim. Bugun Oybek men juda ham mehrimni qo'zitib yubordilar. Keling, siz mana shu Oybek bilan turib, ozgina gaplashib turinglar, men sizga yordam berish uchun kerakli narsalaringizni o'zim olib kelib bera qolay. Shu bola bilan yolg'iz qolmang. Asqar aka, qalay, Ibrohimni shlyapasi yarashibdimi? O'shani shlyapasini prokatga olib turdim. Yarashibdimi, qalay turibdi? Bo'lgan. Yaxshimisizlar?
Oshpazlar nima o'layapti menda? Endi nimani tayyorlaymiz bugun? Sizlarga hozir salat tayyorladim. Qanaqa salat asqar aka? Gretskiy go'shtli salat. Ha, shuni qattiqroq gapirsangiz zo'r bo'lar ekan. Gretskiy go'shtli salat tayyorlab beradi. Gretskiyga go'sht solinmaydi-ku? Go'shtligini chiqardim. Turing, men zakaz qildim. Go'shtli bo'lsin, aka, bo'lsa bo'ldi, aka, xotirjam dedim. Ana. Shu qiz uyda ovqat qila oladi. Sen pichoq yerga sanchilgan, qo'lini kesib olgan, oyna singan, gaz yonib, bir narsa ish qilib ovqat qilmaydi. Boshlaymiz bo'lmasam sizga Azizaxon yaqindan yordam beradi. Azizaxonga qora perchatka kerak. O'zingiz aytdingiz-ku? Hech balo Aiza qilishi bilmaydi. Delikopcha sinadi, qoshiq qayrib ketadi. Aziza bu til suyaysiz-da, men qarang, suyaysiz-da. Nima desa to'g'radi. Hozir yordam beraman. Uzur sorun ki yordam beri. Kimden? Asgar aka uzur. Ne mevzu soruyum? Ben kapak genişim. Kapı bulas mı size? Azizaxon. Azizaxon size. Uzur sorayım. Ana, bar yok. Bar ağız, şirin gel. Borta tezra işitkili. Hazırla orta ola. Bu kapla kartıydı, orta ağız biz. Kış kapı, ağız. Hava değiştirme yaptım. Hava değiştirme yaptım. Bizga Gretski go'shtli salat. Hurmatli o'rtoqlar, bu Gretski salatda o'zi asosan go'sht bo'lmaydi. Bugun bizga Asqar go'shtligini tayyorlab beryapti, to'g'rimi? Ana Asqar Hikmat tanisimi aktyor? Tanimaysizmi? Mirpiyoz. Mirpiyoz. Yo, uni tanimasiz. Bo'shi o'rtog'imga o'xsharkan ismingiz. Demak, bulg'or qalampiri. Voy, bo'ldimi? Salatimiz tayyormi? Tayyor mana. Juda ham zo'r bo'lay ekansiz. Mana shu bilan ko'rsatuvimiz bo'lsin qo'yasiz. Katta hurmatli o'rtoqlar, mana tayyorlashni o'rganib oldinglar. Bir tog'ora o't kerak bo'lar ekan, keyin pomidor bodring, bulgariski shunday to'g'ri borasiz. Masalliqlarimizni qo'shamiz. Hozir qanaqa o't kerakligini bilasizmi? To'xtang. Qanaqa o't kerakligini bilasizmi? Salat baki. Yana. Rayhon baki. Yo'q, yana. Kashnich baki, bilmayman, hazillashyapman. Rukula, salat bagi. Yana? Lola rosa. Lola rosa mamaniz, salat bagini xullas. Qizili. Ha, qizili. Keyin bu nima? Lola. Nima? Granata sousi. Ha, anor sousi. Ana, bitta narsani aytaman, Aziza xon sizga. Asqar aka bitta narsani aytaman, aka. Aka gapirsa maylimi? Zaytun yog'i. Men eng yoqtirgan salatim, lekin buni otini bilmayman. Ana ichida oq to'rburchak bordan olib kelib bering deyman xolos. Mana oq to'rburchak oldingizda turibdi. Gretskiy salat ekan o'zi. Limon soki. Limon sousi qo'ysanglar bo'ladi. Limon sousi. Mana nega uydagi unaqa chiqmas ekan deydi. Biz anor sokini ishlatmasdik-da anor sousini. Qani anor sousi? Voy, mana bu idishda nima soldik? Mana yeb ko'ring. Juda ham mazasi boshqacha bo'ladi. Ayniqsa rukula degan o't bilan anor sousi birgalikda qo'shiq aytish mumkin-da ikkalovi. Ta'mi o'ziga xos. Go'sht bilan ham zo'r ketadi. Salatlar bilan ham zo'r ketadi. Hattoki mevalar bilan ham. To'g'rimi? Nima dedingiz? Nimalar bilan ham? Salat, voy, deydimi? Salatimiz tayyor bo'pti, o'rtoqlar, bu 18 minutdan ham ketmas ekan bu salat tayyor bo'lishga. Lekin juda ham mazali salat, men. Bu mahallaga suyapmizmi deyman, salatni? Yaxshi, menga, men yeyaman. Oo, tayyor bo'pti. Eng zo'r yaxshi ko'rgan salatim rostdan ham Aziza mana shu mana. Bu qaynatilgan go'sht. Mana, bon file qismi, tuzli suvda qaynatib olingan, to'g'rimi? O, to'g'ri qo'yibmi? Bu ko'rsatuvimizga yana bitta ovqat qilishingizga to'g'ri keladi-yu bu. 2 minutda bu salat edi. Ovqat qilamiz. A, bu salatmidi? Menga alohidamidi? Men Azizaxon mening olib qo'ying, chilopchinchani. Tugagan ekan.
Manette chiroyli turadi. Achiq yema, yema, yema. Ha, mana, mana, mana. Eng asosiy narsasi, ha? Ha, shirin ham zo'r, ha? Ustiga mana chizib-chizib tashlayapti sovus bilan. İki çiballar çizip taşıyken dedi defterge. Rahmet. Kelin. Lekin Aziz Ağa, bana şunları da ap koysun. Yok yok yok, bu sizge. Yok, bunisi menge, bunisi sizge. O bir işler şartlamaz. Bana Aziz Ağa, kol deyem yok hemen. Soğudu gritin kesiden. Toğli, ne ben de? Toğli, fili, kısmı. Toğli, toğli. İşgili... Tovuqdan bir narsa. Nima oti bu ovqat? Sousli tovuq. Sousli tovuq. Ona tilga o'xshar ekan. Tovuqlarimiz bor. Tovuq go'shtini, lahm qismini 4 ga bo'lib oldik. Bitta donasini, to'g'rimi? Mana ko'rib turganingizlardek tovuq qismi. Tovuqning tovuq qismi. Endi buni ustiga qanday qilib marinatlaymiz? Mana Azizaning bir qismi hozir kesamiz. Yana mı? To'g'ra olish kerakmi? Tovuğunu, yani yumuşak cahayını kesip alış yaptı. Ben sizlere ayeti verip duramam. Tovuğunu yumuşak cahayını uzunca kılıp kesip yaptı. Hiç bulmasa... Hiç bulmasa... Diyaptı. Elbette. Azize Han gaplaşıp gaplaşıp asla canlıla. Sepip durayım mı? Evet, hiç sepemiz az yine. Az yine beş kısım. Oy, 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 oy. Atası. Ayol var adıken, o kadar kılıçtı bu kız. Ha, bilmeyiz de, bilmeyiz de, yemeyiz de, kuddu. Ana, ana, ana. Bu açıq, ha? Ha, açıq. Kurutulgen mruç. Açıq şarpası da ayırsa, dişe. Bu kızı basit bir iski olup, bir de korup, hop gibi herhalde. Anlayan kesin oraymış öte. Ha, kesin, kesin. Bu kok piyaz, yemek işletlet. Üstüge koyup olmaz. Üstüge koyup kokurasın. Yok, olmuyor, üstüge koyup olmaz. Ha, güzellik. Ha, buldu, bu kalırsın onda. Dizayn. Demek Azize Han bilen Asgar Can borup tovuğunu kılıp kovurup gelişen. Sarıyağda kovurladın mı? Ooo. Ooo. Soğusu bilen kovurlarken. Sarıyağda acayip yine tovuğunu. Dostlar, soğusunu. Fili, yumuşak kısmını kovurup. Tamat. Tamat sokuge. Ha. Zıravarlar salır. Ha. Tayarlangan soğus. Ha, aşınakı. Xullas kalon tovuqni olib ketdilar, to'g'rib keladilar va bilmas. Ular ketganda imkoniyatdan foydalanib. Hech kim bilmadi, aytib qo'ymanglar aziz aka. Nima bo'ldi? Hmm? Oybek. Hmm? Ko'k piyozni olar ekanman. Qolgan narsalarni olib borish voring. Hmm? Azize, nima qilyapsiz? Salat kamayib qolibdi. Shu kamayib qolmasin deb chetga olib qo'yapman. Uyga mehmonga borsangiz ham shunaqa, hamma yoqda olib qo'yib, 12 bo'lgan deymiz deydi-yu yangi yilda. Xo'sh, shunaqa qilib o'tiraman. Keling, tovon joylaymiz. Sariyog'imizdan tashlaymiz. Hammasi nima? 3ta dona. 3ta dona yetadi. Bu adashmasam 50 gramcha bo'lib qolsa kerak, 3ta donasi. Olun, balandligini qarang. Bir olamiz. Yoqingmi? Yo, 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 o'zi shunda ham baland. Men bunda baland olovni tepasida ishlashga o'rganmaganman, bilasiz, xonadonlarda uyda olov bosim ancha pastroq bo'ladi. Ana o'sha men uchun qulay. Juda baland olov bo'lsa, ba'zida qo'rqib ketaman. Tez tez erisang-chi. Kuydirib olmasdan. Tovuqlarimiz qaynoqqina yog'ni ustiga sakrab tushib olishdi va yaltiroq rang olguncha ularni qovuramiz. Aylantirib tashlaymi? Yo'q. Yo'qmi? Tepib qo'ydimmi?
tegi koydum ko. Acaba koyayım ki de yaptı bir birine. O da acaba ki tanım. O. Aşpazlar da yoktu işletişmeydi. Aşpazlar da kolu var ve tavaları var. Onu o yeterli. Tayoqchani biz sizga o'xshagan ana shunaqa aylantirishni bilmaydigan insonlar ishlatadi. Shu aylantirganingizda har gal yuragimni ushlayman de. Shuncha go'sht uvol bo'lishidan qo'rqaman. Yapıp durayım değil mi? Sen de buraya verirsen. Kirli. Kaynana oldu da ona kadar kımayla. Kirliye tutulup yeterli. Ha evet. Yani her günü buna kadar kırşıyla yeterli yapıp kalırdı. Kirlim başı. Anı günü buna kadar kılığı disku yana kaytar indi iş adı. Ana. Tıllı renk. Tuz alışını başla yaptı. Karay, şuna kadar. Yana mı? Ne gibi boyu tuz kup soluyotkenimde ruhsat vermiyordunuz? Bu ne mi bu? Bu oregano. Ha, oregano. Boldu, boldu. Boldu, boldu, boldu. Bana şuna kadar payetler mi korkama? Soğusumuzdan okuyor mu? Soğusumuz. Kanı gitti. Tomoshabinlar sousimizni quyuqligiga yaxshilab e'tibor bering. Quyuq ham emas, juda suyuq ham emas, sokka o'xshagan o'rta miyoni. Endi 5 daqiqa kutamiz. 5 daqiqa dimlab qo'yamizmi yoki shunda qaynadimi? Sousini tovuq chekish uchun, ichib olish uchun. Tovuq yeganingizda sous ta'mi kelsa. Ana, men bunday sousli tovuqlarni juda yaxshi ko'raman. Endi 5 daqiqa kutamiz. Bungacha dizaynlarini yopamiz. Baliq qo'xshirgan. Bu tovuq. Baliq qo'xshab ketyapti. Buni yana uy sharoitida boshqa go'sht ishlatsa bo'ladimi? Mahsulotlardan qilsa bo'ladi. Mana baliq sezonidan kelyapti. Uchrashdi. Baliqdan, go'shtdan, vegetarianlar bo'lsa vegetarian. Sabzavotlardan. Sabzavotlardan tayyorlar. Qilsa bo'ladi. Bo'ldi. Endimiz taomimiz tayyor bo'ldi. Endi suzamiz. Suzamiz, suzamiz.
Azize kegünge kadar benim stollarda tayyor qilib mana tarelka pichoq virkalar qilib qo'ydim. Qani ki. Oo, Aziza xon. Salatimni olib keldingizmi? Ovqatimni ham olib keldim. Sousda tovuq. Kimga salat, kimga tovuq? Hammasidan bitta-bitta tortib kelaman. Qani boshladik. Hech kim bilmadi, qani ketdik. Tuya ko'rdingizmi? Yo'q. Bismillahirrahmanirrahim. Mana o'xsam yaptı. Umuman. Yemay onu. Hazırlaşırsan. Chapirlamasdan ishni o'rganing. Shunday mehr bilan tayyorlangan taomlar o'xshamasligi mumkinmi? O'zingiz guvoh bo'lsiz-u. Oreganoning ta'mi juda ham zo'r kelyapti. Achchig'i ham bor. Eng asosiysi me'yorida ekan. O'xshamagan-ku tovuq. O'xshamadi. O'xshamagan ovqatni yemaydi, Oybek. O'xshamadi deb yo'raydiganlar bor. Ha. Oxirida pulni to'lamaslik uchunmi restoranga kelib olib, o'xshamadi deb yeb olishadi-da. Kim pulni to'lamaslik uchun o'xshamadi deb. Mak, qo'ymay. Badring, dring, dring. Meni bitta yeb ko'ring, dedi. Buni bilasizmi qanaqa yeyish kerak? Ozgina o't olish kerak. Unga pomidorni bosib, ketidan pishloq olib, ana shunday. Unga maxsus og'iz kerak. Oybek, oling salatingizdan. Salat shunchalik kutayotgandingiz. Ayyim, endi sal ana odob saqlab turay, kamera o'tishguncha. Hurmatli o'rtoqlar, shuning bilan bugungi yoshlar food ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizga yaqindan yordam bergan Yalpiz restorani ma'muriyatiga hamda bosh oshpazi Asqar akamizga katta minnatdorchilik bildiramiz. Chunki 5 yil Turkiya, qo'shni davlat Turkiyada bekorga bo'lmaganliklarini isbotladilar. Turk taomlariga ham kuzatib borayotgan bo'lsanglar, Turk taomlariga ham maxsus Turk oshpazlarini qo'lidan ham taom yedik. Ulargidan hech ham qolishmaydi. Alo bo'lsa alo, pomidorisi bir xil. Alo bo'lsa aloki, hech ham qolishmaydi. Do'stlar, agar siz bugungi taomimizni qanday qilganimizni yodingizdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz, YouTube'ga kirib Yoshlar Food deb yozib, qidiruv tugmasini bosasiz. Bemalol xohlagan soningizni ko'rib, u taomlarni uyingizda takrorlab pishirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Like sizdan. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hurmatli ayollar, xo'jayiningizga atadan telefon qilib, dadasi nima ovqat qildi? O'z bilas, makaron qilishingizni, osh qilishingizni, nima ovqat qilishni o'z bilas. Bir rosta sekretar bilan gaplashmayaptimikin deb anaqa, a? Tergov yuzasidan dadasi nima ovqat qildi? Bu ayting-da. Aytmasangiz nima ovqat qilaman, bilmayapman demasdan mana YouTube'ga kirib, YouTube kanalda qo'ng'iroqcha, likechalarni bosib turib, shu taomlarni tayyorlab, bitta tayyor qilib qo'ysanglar, surpriz bo'ladi. Bunga ko'p mahsulot ham ketmas ekan, ham tez tayyor bo'lar ekan, ham maza qilib mana bahridilingiz ochilib, taomni iste'mol qilasiz. Hurmatli o'rtoqlar, bu o'tlarni nomini bilsangiz bo'ldi, a? Zo'r o'tlar lekin. Bu ayollar hammasi bu o'tlarni nomini bilishadi, o'rtoq. Oybek. Teshaboyev. Teshaboyev, ha. Birinchi marta Oybekdan aqlli fikr chiqdi. Yaxshi maslahat berdilar. Do'stlar, sizlar bilan esa xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvda ro'parosa bir hafta o'tib uchrashguncha omon bo'ling deymiz. Nimaga ovqatlanayotganda tez xayrlashadi deysizlarmi? Operatorlar bo'ling deydi. Hazil, hurmatli o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr do'stlar, omon bo'ling.